Bitta Otabek Sattoriyni qancha qiynadilaring? 6 yil 6 oy ozodlikdan mahrum qildilaring. Biz blogerlar chiqib bir haqiqatni gapirsak, bir narsani ko'rsatsak yoki o'sha narsani ommaga chiqartirsak biz aybdormiz. Hokimiyat qani? Qani mana shunaqa ifloslarni chiqib sud qilib, mana shu shunday ish qildi, xalq ko'ringlar, biz bugun sud qilamiz, sud qaror chiqartiradi. Xorazmda 13 yaşarlı voyaga yetmagan qizlarni zo'rlagan vakolati bor itlar haromlarga bu video bo'ladi. Sanlarda ham ona tuqqanmi? Yo'q, bitta Otabek Sattoriy endi hozir amaldorlarga bo'ladi. Bitta Otabek Sattoriy sudi 1 yil davom etdi. Pashti 1 yil 6 oy mana shunaqa bir oydan u oyga, u oydan bu oyga 6 oy sud bo'ldi. Ommaga xalqqa ko'rsatdi yuzini. Gunoh qilgani yo'q, chiqib gapirgan, haqiqatni gapirgani uchun sud bo'ldi. A bu itlarni nima uchun sud qilmaysizlar? Bu itlarni nimaga xalqqa ko'rsatmaysizlar? Bularga umrbod jazo berish kerak. Shularda dastidan deb insongarchilikka umuman ishonch bo'lmayapti. Hozir mana shu tema, hozir mana shu tema butun jahonda aylanyapti. O'zbekiston ham, Tojikiston ham, Qirg'iziston ham butun davlat aytayaptiki, O'zbekistonda, Xorazmda, Xorazmda ham demaydi, O'zbekistonda ana shu vakolati borlar, mansabdor shaxslar, yosh go'dak, mehribonlik uyidagi yosh go'daklarga zo'ravonlik qilgan va mana shunaqa iflos ishni qilgan. Ey xudodan qo'rqmaysizlarmi? Ey haromlar, itlar. Sanlarda ham ona tuqqan, sanlarda ham qiz bor, sanlarda ham singil opa bor. Men talab qilaman. Mana shunaqa ifloslarni oliy sud ommaga ko'rsatib, mana shu video qilib jahonga ko'rsatsin. Sud ochiq bo'lishi kerak. Xalq ko'rish kerak bu ifloslarni. Qani ko'ramiz, bu itlarni qancha jazo beradi. Lekin bitta blogger chiqib, yo'llar tekis emas, yo'llarni sozlanglar hokimiyat desa, oborib tiqasizlar. Ammo naqa insonlarga hech kim chora ko'rmaydi. Ko'ramiz qani, qonun qancha ishlar ekan. Xalq ko'rish kerak bu narsani. Xalqqa olib chiqinglar, xalqqa ko'rsatinglar. Bu ifloslarga o'lim jazosi yoki umrbod ozodlikdan mahrum qilish jazosi berilsin.